Cəsur akam ham uchratib bu kitobni internetda ko'p ko'rgandik. İctimai tarmoqlarda bizga ham yetib keldi. Cəsur akam juda hurmat qilganimiz uchun bu kitobni ham boshqacha o'qisa kerak. Chunki ko'p ko'rganlar, dunyo ko'rganlar, ko'p insonlar bilan suhbat qilganlar. Cəsur akamning dunyo qarashlari keng. Siz endi to'g'risi ko'p joylarga borasiz. Bu yerda ham mana og'zimda qaraganimda o'zi ijtimoiy tarmoqlarda ham qalbingizdagi o'sha dilingizdagi narsalar nima deydi, dardlaringiz, fikrlaringizni ulashasiz, shularni hammasini mujassam qilibsiz. Endi bu yerda o'qib nima deydi, qaysi tur shu holatlarimizni sizni hissiyotingiz bilan birlashib, sizni bilan qalb bilan birga bo'lib, qaysi paytda balkim ko'ngilga taskin bo'ladi, qaysi paytda savollarimizga javob topamiz. Bu kitob endi to'g'risi biz ham niyat qilganmiz yozish o'zimiz oson emas. Kitob yozish o'shanga tabriklayman Jasuraga. Birga toping. Bundan keyin yana chiroyli kitoblar chiqarish, nashr etish nasib bo'lsin. Bizga ham nasib bo'lsin va kitob xudo xolasa. Uni mazza qilib o'qiymiz. Rahmat sizga.